Yana bir maslahatim laboratoriyadagi DHA zavyusi. Bu ikki xil chiqadi. DHA zavyu. Yidvan, arduan deb. Birinchi bosqich, ikkinchi bosqich, ya birinchi belak, ikkinchi belak. Birinchi bosqich bo'lsa, to'g'ri, oldi bilan rasmishninki rollarini deb o'tib ketay. DHA zavyu bo'lsa, shu zavyulardan arib ilingan DHA. Ya'ni meni taraqqiyotiga intayin foydasi bor. Mayli bolalarning bo'lsin va yoki cho'nglarning bo'lsin. Bolalardagi shu zehnini yig'olmaslik, as tutish qobiliyati tuvallab ketish va yoki bo'voqlardagi meni taraqqiyot osti bo'lish degandek masalalar qatta yaxshi bir bo'lgan bir tarkib. Ya'ni amaliyot bu DHA bo'lsa do'stlar, ona sutidan bor. Endi bu shu yo'sinlardagi sifatli bo'lgan yo'sinlardagi DHA ni arib chiqarish orqali yasalgan. Birinchi bo'lak bo'lsa, ya'ni D'dan mana bu chiqadi. Beliq shaklda chiqadi. Buni 6 oylikdan 3 yoshgacha bolalar kunda bir tal iste'mol qilib turdi. Bunun postini orqadagi beliqning quyruqini kesitib, shuningki DHA zavyuni bolalarningki bulmoqqa va yoki sutiga va yoki tomga aralashtirib o'tish orqali yuvsak bo'lardi va yoki bevos temitib ichirmasak bo'lardi. Arduan bo'lsa, homiylik qo'saqda qolgan vaqtda analiz bo'ldi. Arduansda DHAdan boshqa yana nurg'unlagan yaxshi bo'lgan Shenjingsuan, Yangwusuan, ARA, andaki Lingzhi degan mushunga o'xshash meni taraqqiyoti, as tutish qobiliyatini yaxshilash va yoki shu yoshdan cho'ng'ishiga ergashib unutqoqlik, meni egallash, yashanganlardagi divanliklarningki oldin ilishga intayin yaxshi bo'lgan tarkiblar qitilib yasalgan. Masalan, Shenjingsuan, Yangwusuan degan narsa, Lingzhi degan narsa intayin yaxshi bo'lgan tarkib, lekin davlatimizning qoida tuzumlarida hamda nurg'unlagan tadqiqotlarda, tajribalarda hozircha 3 yoshdan tuvan bolalarga mos kelmaydi iste'mol qilish deb qaralganligi uchun, lekin o'zi yaxshi narsa. Shunga men bunda ikki bo'lib turib chiqargan. Miqdorim ham shu. 3 yoshdan tuvan bolalarning bo'lsa, kundalik tavsiya qilingan miqdor bo'lsa 100 mg. Meningki 110 mg. Ya'ni orqadagi postini kesayotgan vaqtda shu 10 mg shuni qilib qolsa 100 mg to'liq kirsin bolalarning badaniga deb turib 110 mg mana ishlab chiqargan. Ularlar ikkinchi arduansini ishchi bo'ldi. Bu yerdan degandek rollari shu asosiy meni taraqqiyoti bolalarningki menisininki charchab ketishi, zehnini yig'olmaslik, as tutish qobiliyati tuvallab ketishi degan o'xshash masalalarga intayin yaxshi unumli bo'lgan maslahatlarningki birisi. Mush maslahatni hamda setilishni yoki tushuntirishni xohlaydigan do'stlar olib qolsa, ekran yuziga undlarni chiqarib qo'ydim va yoki boshpat undar nomeri bor. Shuni qitib olgandan keyin maslahat so'rab, mos keladigan shu bosqichlikni o'zingizlar tushunib olgandan keyin tanlab setib olsanglar bo'ldi do'stlar.